Bugünkü dərsdə bu sözlər bilən hazırki zamanlar gələmiz. Birinci dialog. Siz nə qılıyapsız? Mən musiqi dinləyəmən. Qanaqa musiqi dinləyapsız? Özbekcə musiqi dinləyəmən. Bu dialogumuzda iki qız hazırki zaman fiillərini qullanıyapdı. Masalan, siz nima qilyapsiz? Savolida qilyapsiz so'zi hozirgi zamonda qo'llanilgan. Yoki qanaqa musiqa tinglayapsiz? Tinglayapsiz so'zi hozirgi zamonda qo'llanilgan. Shuningdek, men musiqa tinglayapman deb javob beradi. Tinglayapman so'zi hozirgi zamonda qo'llanilgan. O'zbek tilida fe'llarni hozirgi zamonda yozish uchun birinchi bo'lib fe'lni, fe'lning o'zagini, ya'ni undan keyin yap qo'shimchasini qo'shib va undan keyin boshqa qo'shimchalar qo'shamiz. Fe'l deganimiz nima? Fe'l bu insonning yoki zotning ish harakatini ko'rsatadigan so'z. Masalan, qilmoq, bormoq, kelmoq, tinglamoq yoki eshitmoq. Endi qo'shimchalarga keladigan bo'lsak, man, san, siz, mis, ti yoki tilar qo'shimchalari. Masalan, o'qimoq fe'lini oladigan bo'lsak, men kitob o'qiyapman. O'qi bu fe'l, yap qo'shimchasi va man qo'shimchasi. Sen kitob o'qiyapsan. U kitob o'qiyapti. Biz kitob o'qiyapmiz. Siz kitob o'qiyapsiz. Ular kitob o'qiyaptilar. Xuddi shunday tinglamoq so'zini ham yozsak bo'ladi. Ya'ni tinglamoq so'zini hozirgi zamonda. Buning uchun fe'lni olamiz, yap qo'shimchasi qo'shamiz va boshqa qo'shimchalar qo'shamiz. Masalan, men musiqa tinglayapman. Sen musiqa tinglayapsan. U musiqa tinglayapti. Biz musiqa tinglayapmiz. Siz musiqa tinglayapsiz. Va xuddi shunday, ular musiqa tinglayaptilar.